kechagi video selektorda koronavirus pandemiyasi tarqalishini oldini olish bo'yicha qanday ishlash nuqtai nazaridan hamma choralarni aytdik endi tarmoqlar bo'yicha iqtisodiyotimizda nimalar qilishimiz kerak pandemiya insonlar salomatligi bilan birga albatta iqtisodiyot tarmoqlariga ham o'z ta'sirini ko'rsatmoqda shuning uchun bugungi sharoitda qanday ishlash kerakligi nuqtai nazaridan aniq aniq vazifalarda kelishib olishimiz kerak chegaralarni hamma yerda yopdik biz kechagi aytgan hamma tavsiyalarni bergan topshiriqlarni vaqtida bajarib bitta narsani bilishlaring kerakki manga ta'sir qilmaydi manga tegishli emas ekan degan rahbar fuqaro tadbirkor ishbilarmon umuman nuroniylarimiz oqsoqollarimiz yoshlarimiz xato qiladi hammamizga bog'liq bu narsa o'zimizga bog'liq hammaga ta'sir qiladi agar kimda kim kasalligini bilib yashirib uyda o'tirsa u o'ziga ham emas mana shu o'zbekistonimizga xalqimizga xavf xatar yetkazadigan omil bo'ladi u bo'yicha jinoiy javobgarlik bor endi tashqaridan bizga kelishi mumkin emas bu xavf xatar hamma yer yopildi faqat ichkaridagi kasallanganlarni o'z vaqtida aniqlasak va profilaktika ishlarini man aytgandek mana oynay jahon ro'znomada har kuni olimlarimiz mutaxassislar chiqib nima qilish kerak bo'yicha aniq aniq hamma narsani tushuntirib beryapti telefonlarimiz bor saytlarda chiqaryapmiz hamma buni bilish kerak har bir hokim bitta narsani bilinglar bu mani viloyatimga kelmadi bizni viloyatda yo'q bizni rayonimiz tinch deb bemalol yurishlaring u xiyonat takror takror aytaman hamma profilaktik ishlarni aytilgan chora tadbirlarni hamma o'z vaqtida bajarish kerak ko'p odamlarimiz karantinni tushunmasdan uyda o'tirganlar ko'chaga chiqib ketyapti chiqishi man etiladi uni yurishi ham man etiladi nimaga desangiz u mana shu kasallikni tarqatuvchi hisoblanadi markazlashganni qilish oson lekin ko'p joylarda bizni ma'lumot bo'yicha markazlashgan joylarda ham kimdir chiqyapti ekan man etiladi uni jipslashib hammamiz bir bo'lib aytgan gaplarni qilib shifokorlarni tavsiyalarini to'g'ri amalga oshirsak hamma masalalar joyi joyida bo'ladi mana xudoni o'zi ham yordam berib kundan kun isiyapti har kuni ikki uch gradusga mana ertaga yigirma besh ertadan keyin yigirma olti bo'lyapti bu bizga juda katta madad bo'lyapti bir tahlil qilinglar dunyo savdosi to'xtadi hammasi lekin hayot davom etyapti biz mana shunday og'ir paytda o'zimiz hamma narsani qo'lga olib rahbar bo'lgan odam tashkilotni rahbari korxonani rahbari qo'shma korxonani rahbari tadbirkorlar hammasi hozirgi voqealarga befarq bo'lmasa xudo xohlasa bundan chiqib ketamiz man bugun katta farmonga qo'l qo'ydim inqirozga qarshi jamg'arma tuzildi hamda ushbu jamg'armaga o'n trillion so'm ajratilmoqda har bir viloyatni har bir tarmoqni bu o'n trillion so'mni ichida de o'zini ulushi bor